Hop, nima keragi bor edi mana shu. Undan ko'ra ajrashib ketganinglar tinch emasmidi? Pochcha, qisqasi, siz mani toping. Bu telefon ishlashi uchun, ochilishi uchun nechi pul bo'lsa beraman deyaptilar opa. Срочно toping, bu telefon ochilmasdan. Что-то ichida yana bitta xuddi shunaqa janjal bo'ladigan mavzular bormi deyman. Что-то aytayotibdilar, dambadam telefon qilyaptilar. Kechadan beri turgan bo'lsa telefon, dambadam telefon bo'lyapti boru. Anaqa nima deydi? Срочно buni to'g'irlash kerak va ichidagilarni срочно biz olishimiz kerak deb mana shunaqa anaqa chiqishyapti. Siz ko'proq pul bersangiz, bu telefon yonmaydi ham, ochilmaydi ham. Tezroq aloqaga chiqing menga. Faqat opadan ko'proq pul berishingiz kerak siz. O'shanda hamma shu tema shuni ichida qoladi, bo'ldi, ochilmaydi.